Skoda Kodiaq, робот коробка, moylarni almashtiryapmiz. Mana сливной, сливной dan to'kiladi. Сливной. Сливной mana bu болт bo'ladi. Keyin шестигранник yechiladi. Bundan tashqari ichida bunaqa plastmassa уровень болт bo'ladi. Уровень i bu ichida turadi. Shuni ichida turadi. Bu ham шестигранник da yechib olinadi. Yechib olinadi. Filtr joyi mana filtr mana shundan yechib olinadi. Filtr chashkasi. Filtr ro'zi. Yengisi. Mana eskisi. Korobkani moyi mana shu to'kilgan joydan quyiladi. Nasos bilan quyiladi o'zini, yoki shpris yoki o'zini quyadigan, kacha qiladigan nasos bilan quyiladi mana shu yerdan. Mana bu urin plastmassasini qo'ygandan keyin mana shu yerdan quyiladi.